Bu nima deyapti bu? Arendani pulini olib keldim deyapti. Vahob, bo'ldi jo'ra, ichma, mast bo'lib qoldik. Cho'tki. Bo'lmasa mana bu gap qaytarchi. Chegarachidagimizdagilardanmisiz? Ha? Shamil, tug'ilgan kunlaring bilan sovg'aga qo'shiqda. Rahmat, rahmat. Qani? Seni sağındım, sağındım yanar. Seni sağındım, sağındım yanar. Seni sağındım. O mahalladoshlar, yaxshimisizlar, zo'rmisizlar? Mana kuchuk kimniki? Bizni kuchukni yo'ldan uryapti. Olib ketsin shu kuchuk kimniki bo'lsa, bunisi. Buni qora bizniki. Yaxshi emi tish tashlagan ekanman. Bo'lmasa men ham bular qo'shilib bomsh bo'lib qolardim. Dikin dişin digi digi diş, dikin dişin digi digi diş.